endi aytganingizdek albatta ko'paygan ammo bundan oldin bu ıı, naft quduqlaridan naftni qazib chiqarish uchun oldin hukumat davrida chinlik bir shirkat bilan qaroro imzolangandi keyin mintaqada xavfsizlik yomonlashgani sabab bu shirkat ishi to'xtab qoldi va naft qazish jarayoni ham to'xtadi e, keyin Taliban qudratga kelgandan keyin ular ıı, boshqa bir markaziy osiyo nomli bir chinlik shirkat bilan alohida bir a, bitim tuzdi va o'sha bitim asosida hozir bu afg'oniston shimolida joylashgan ayniqsa saripul viloyatidagi naft quduqlarini qozib chiqarish ishi tezlashtirilgan va kun o'tishi bilan tolibon hukumatining aytishicha u yerda ishlar kengayib bormoqda va ayni holda boshqa yon atrofdagi quduqlarni belgilab va u yerda ish olib borish uchun ham sa'y harakatlar boshlangan tolibon esa yaqin kelajakda mana shu quduqlar uh, soni ikki barobarga oshishini aytgan mana endi bu ishlab chiqilgan naftlar qayta ishlanishi kerak va u uchun xususiy shirkatlar faol bo'lgan shundaymi endi endi albattaki xususiy shirkatlar bundan oldin ham faol edi katta sarmoya bilan ular faoliyatini boshlagandi lekin naft qazib chiqarilmagani bois ularning faoliyati unchalik ham ko'zga ko'rinarli emas edi endi mana tolibon qudratga kelgan keyin naft ishlab chiqarish tezlashganda ularning faoliyati ham tezlashgan va millionlab dollar sarmoya yotqizilgan ko'plab odamlar ishga olingan mana bu shirkat mas'ullarining aytishlaricha turkiya o'zbekiston va russiyadan ham bu uh, korxonalarda ish olib boryapti toki mana bu afg'on uh, injenerlarini yetkazish uchun lekin uh, bu korxonalar faoliyati ko'p bo'lgan ammo hozir ham shu xom xomnaft qoniqarli darajada yetkazilmaganini aytyaptilar albatta tolibon bundan daromad ko'rilyapti tanqidlarga qaramasdan tolibon aytilyapti bu pulni qayta aholi ustiga sarflaymiz deb aytilyapti biron o'zgarishlarni aholi ko'rganmi endi endi hozirga qadar aholi uchun qandaydir o'zgarish ko'rilmagan chunki mana tolibon muqomlari ham saripur viloyatiga bordi u yerda borgandan keyin Uh, bu uh, birinchidan o'sha sari pul aholisi qashshoq aholisi ishga olinadi va ish bilan ta'minlanadi dedi keyin ikkinchi qadamda u yerda me'yori bir kasalxona quriladi dedi va uchinchi qadamda esa yo'llar me'yori shaklida quriladi va bu uh, mardum uchun asosiy manfaat yetkaziladi degan fikrni bildirdi lekin endi bu osta sekin amalga oshishi mumkin hozirga qadar mardum uchun qanday bir uh, ko'zga ko'rinarli manfaat yetkazilmagan